Ijtimoiy tarmoqlarda yo'l harakati qoidasini qo'pol ravishda buzgan fuqaro bilan bog'liq video keng tarqaldi. Unda davlat raqami 40P143NA oq rangli Nexia rusumidagi avtotransport vositasi haydovchisi inspektorning buyrug'iga bo'ysunmasdan mashinaning kapot qismida olib ketgani aks etgan. Voqea poytaxtimizdagi Archa ko'chada yuz berdi. Qoida buzar qo'lga olingan va ichki ishlar bo'limiga keltirilgan. U o'z harakatlarini yo'l harakati qoidasini buzganlik va sug'urta polisi muddati tugaganligi uchun javobgarlikdan qutulib qolmoqchi bo'lganligi bilan izohlagan. Avtomobil esa jarima maydonchasiga joylashtirilgan.